Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. SMN bilimlari bo'yicha o'rganayotgan darslarimizni bugun sizlar bilan yana davom ettiramiz. Sizlarni yana sog'lik omonlikda ko'rib turganimdan xursandman. O'ylaymanki, biz berayotgan bilimlar, biz berayotgan qaysidir ma'nodagi ma'lumotlar sizga foydali bo'lyapti va o'zingiz uchun bitta bo'lsa-da yangilik o'rganyapsiz. Bugun sizlar bilan o'tgan darsda demak strategiya haqida gaplashgan edik hamda strategiyaning 3-chi mustaqil yo'nalishi sifatida content marketing hamda o'sha content plan degan tushunchani berib o'tgan edik. SMM mutaxassislari sifatida content plan degan tushuncha mavjud va biz bugun mana shu tushunchani qisqacha sizlar bilan ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni bu tushuncha nima, SMMda qanaqa ishlanadi, mana shu demak tomonlarni ko'rib o'tamiz. Demak boshladik. Birinchi o'rinda content plan haqida gapirganimizda biz umuman o'sha boshidan buyon sizlar bilan bir narsaga kelishib olgan edik. SMMni o'rganganda shunchaki sozlamalarini o'rganmaymiz. Biz sizlar bilan SMM mutaxassislariga qo'yilayotgan talabdan kelib chiqqan holatda demak marketingni o'rtaga qo'ygan holda shuni atrofidagi bo'lgan tushunchalarni o'rganishni boshlaymiz deb kelishgan edik. Va aynan bu mavzuni ko'rib chiqishda ham biz yana bir bor marketingga murojaat qilamiz. Ya'ni marketingni juda ham katta bir bo'lagi bo'lgan va hozirgi vaqtda o'zini dolzarbligi jihatidan juda ham kerakli o'sha instrumentlarni o'zida to'plagan bo'lak content marketing haqida gaplashamiz. Content marketingning bir qismi demak content bilan hisoblanadi. Ya'ni biz content marketingni yaxshi bilsak, content bilan tuzishda hech qachon qiynalmaymiz. Content marketing bu shunaqa narsaki, o'sha content orqali, o'zi umuman content nima degan tushunchaga bir to'xtalib o'tsak, ijtimoiy tarmoqlar orqali sizni kuzatib boruvchi foydalanuvchilaringizga siz nimalar berasiz? Qanday materiallar berasiz? Qanday shakldagi ma'lumotlar berasiz? Bularning hammasi, demak, bir contentni tashkil qiladi. Ya'ni siz beradigan ijtimoiy tarmoqda o'zingizni kuzatuvchilaringizga beradigan materiallarning hamma yig'indisi content degan bir tushunchani beradi. Endi ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib boradigan foydalanuvchilar nima maqsadda bizning auditoriyamizga kirgan edi va bizning maqsadimiz nima? Ya'ni biz ularga nima berishimiz kerak? O'zimizning mahsulotimiz yoki xizmatimizni qay tarzda chiroyli taqdim qilishimiz kerak va ulardan qanaqa natija olishimiz kerak? Ya'ni ular bizning mahsulotimizni qachon qay tarzda sotib olishi kerak? Mana shu narsani o'ylab berilgan barcha materiallar ketma-ketligi content marketing deyiladi. Hamda bu hozirgi vaqtda. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar, umuman IT sohasi hayotimizga juda tezlik bilan kirib kelayotgan bir vaqtda juda ham samarali marketing instrumentlarini o'zida jamlagan marketingning katta qismi hisoblanadi. Ishonamanki, siz hozir bu video tugagandan so'ng albatta o'sha Mr. Google ga kirib o'sha content marketing tushunchasini yozib, bu haqida yana qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Hozir siz bilan bu o'sha marketingni bitta katta instrumenti, marketingni bitta demak bo'lagi bo'lgan tushuncha haqida ko'p gaplashmaymiz, chunki bizdanda aqlliroq vositalar bor. Bu o'sha Mr. Google, Mr. YouTube amakilardan so'rasangiz, sizga ko'proq informatsiyalar beradi. Demak, biz mana shu marketingning bitta katta qismi SMM mutaxassis sifatida biz ishlatadigan content plan haqida gaplashamiz. Content plan demak content marketingning bir qismi dedik. Content plan biz o'zimiz demak yuritadigan SMM obyektlari, ya'ni mijozlarimizga nimalar berishimiz kerakligini oldindan tasavvur qilib, ko'rib, bilib olishimiz kerak bo'lgan hamda tuzib olishimiz kerak bo'lgan reja, ya'ni biz o'ylagan strategiyamizni ajralmas qismi, 3-chi qismi hisoblanadi. Content planning asosiy demak vazifasi, SMM mutaxassislari uchun asosiy vazifasi bizni kuzatuvchilarimiz bizdan nimani xohlashadi va biz ularga nima berishimiz kerak. Har bitta bergan materiallarimizni o'qigan insonlar nimani tushunish kerak? Ya'ni qaysi bosqichdan qaysi bosqichga o'tish kerak va qaysi bosqichga kelganda bizning mahsulotimizni sotib olish kerak. Demak, bu degani content plan degani bizni demak auditoriyamizga qiziqarli, tushunarli, aqlli hamda puxta o'ylangan materiallar jamlanmasini berib borish tushuniladi. SMM mutaxassislari, demak, biz maslahat beramiz, har doim bir oylik content plan tuzib olgan holatda SMMni yuritsa samarali bo'ladi. Content plansiz SMM yuritish, umuman o'sha content planni SMMdagi qanaqa bir o'rni bor, shunchalik kerakmi bizga bu narsa deydigan bo'lsangiz,
Mən hər doim aytdım ki, demək, content plansız SMM yürütüş xuddi bir o'sha ko'zi ojiz karvon boshi kasbi kabi o'xshaydi. Ya'ni u o'zi karvon boshi, lekin uni ko'zi ojiz. U qayoqqadir borish kerakligini biladi, lekin qanday borish kerakligini o'zi ham bilmaydi, boshqalarga ham ko'rsatib bera olmaydi. Qanday borish kerak, hozir qaysi bosqichda ekanligini ko'rsatib bera olmaydi. Content bilan siz ishlaydigan SMM mutaxassis ham xuddi mana shunaqa holat. O'zi qayoqqa borishini bilmaydi, o'zi his qila olmaydi va boshqalarga ham ko'rsatib bera olmaydi. Qayoqqa ketayotganligini, ayni damda qayerda turganligini ko'rsatib bera olmaydi. Shundan kelib chiqqan holatda albatta content plan tuzish kerak. Bizlar demak kurslarimizda buni hozir umumiy sizlarga umumiy o'sha tushunishimiz uchun tushuncha shaklida berib o'tyapman. Kurslarimizda buni kengroq yoyib beramiz, content planlardan namunalar beramiz. Har bitta o'quvchimizdan demak content plan tuzib berishligini iltimos qilamiz, so'raymiz. O'zini kanallardan kelib chiqqan holatda ular content plan tuzishadi hamda tasavvurga ega bo'lishadiki, bu demak sohani qay darajada muhim ekan ligini. Demak, SMM'da content plan demak biz bildik, strategiyamiz 3-chi qismi hamda eng kerakli narsa. Qisqa, sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, dushanba kuni nimani chiqaraman, seshanba kuni nimani chiqaraman, chorshanba kuni nimani chiqaraman, payshanba kuni nimani chiqaraman. Va hokazo, hokazo, hokazo. Har bitta kunni yozib oldik, vaqtini yozib oldik va o'sha aytilgan vaqti bo'yicha belgilangan materiallarni kanalga chiqarib boryapmiz. Nechtadir 12 ta post, 12 ta poster, bunaqa tushuncha emas, bunaqa o'sha narsa emas. U misol uchun 12 ta post yoki 14 ta poster, uni ahamiyati yo'q. O'sha qo'yilayotgan narsalarimiz qanday effekt beradi? Ya'ni har bitta tuzgan o'sha content planimizdagi materiallarimiz o'qigandan keyin bizim mijozlarimiz nimani tushunsin? Bizim mahsulotimizni sotib olish uchun qaysi darajadan qaysi darajaga o'tsin? Ishonch darajasi necha foizga oshsin? Hammasi o'lchab qo'yiladigan narsa. Hattoki biz demak chiqariladigan materiallarimizni vaqtigacha belgilab beramiz. Ya'ni vaqtlarigacha o'sha tavsiyalarimizni beramiz. O'zimizni kuzatishlarimiz natijasida orttirgan tajribalarimizdan kelib chiqqan holatda o'sha har bitta chiqarilayotgan demak materialimizni vaqtigacha beramizki, qaysi vaqtda qo'yilsa bizni kuzatuvchilarimizga juda ham foydali bo'ladi. Juda ham ko'p kishi ko'rishi mumkin, juda ham ko'p kishi demak bu narsadan ma'lumot olishi mumkinligi haqida demak tushunchalarga ega bo'lamiz. Umuman olganda, hurmatli do'stlar, content plansiz SMM mutaxassisi bu xuddi ko'zi yumuq bo'lgan karvon boshiga o'xshaydi. Ya'ni qayergadir borish kerakligini biladi, lekin qanday borish kerakligini o'zi ham bilmaydi, boshqalarga ham tushuntirib bera olmaydi. Siz ham SMM mutaxassis sifatida bu o'sha content plansiz ishlaydigan bo'lsangiz, qayerga borish kerakligini bilasiz, lekin qanday borish kerakligini o'zingiz ham bilmaysiz, boshqalarga ham ko'rsatib bera olmaysiz. Bu yomon. Yana bir marta aytaman, SMM'da tavakkalchilik degan tushuncha yo'q. Bu mana o'tgan safargi darsimizda ham aytgan edim, o'sha strategiya darsida mana hozir ham aytaman, SMM'da tavakkalchilik degan tushunchani chiqarib tashlashimiz kerak. Bunaqa tushuncha yo'q. Aniq o'ylangan maqsad, harakat, strategiya hamda content plan bilan ishlanadi. Chunki hozirgi vaqtda ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari avvalgi ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilaridan ancha aqlliroq, ancha diqqatliroq. Ularni bizning mahsulotimizga ishontirish, bizning mahsulotimizni ularga sotib olishga qanaqadir bir harakatga keltirish juda ham qiyin. Qiyin bo'lganiki, tavakkalchilik bilan ishlasangiz, content bilan siz ishlasangiz qiyin. Agar ularni maqsadidan kelib chiqqan holatda o'zingiz mahsulotingizni to'g'ri, maqsadlaringizni to'g'ringizga yetkazib bera olsangiz, content plan asosida mana shularni hammasini tuzib chiqa olsangiz, unda demak, bu qiyin bo'lmaydi. Hurmatli do'stlar, bugun sizlar bilan content plan haqida qisqacha ko'rib o'tdik. Albatta, savollaringiz bo'lsa, kommentariyalarda qoldiring. Agarda tasavvurga tushunchaga ega bo'lmagan bo'lsangiz, demak, o'sha pastda kommentariyalarda yoki bizlar o'sha biz bilan bog'lanish mumkin bo'lgan kanallarimizni joylab qo'yganmiz yoki bizni o'sha Be Freelancer o'sha kanalimizga a'zo bo'lishingiz mumkin, Telegramda, Instagram kanalimizga bemalol a'zo bo'lishingiz mumkin, Instagram kanalimizda directdan Telegram kanalimizda maxsus ko'rsatilgan akkauntlar orqali savol yo'llasangiz, biz sizga demak tayyor content planlarni namunalar ham yuborishimiz mumkin. Siz tasavvurga ega bo'lishingiz uchun ularni ko'rib chiqib, qanaqadir o'zingiz tasavvurga ega bo'lib, qanaqadir ma'noda o'zingiz yuritadigan joylar content planlarini tashlasangiz ham
biz vaqtimizni ajratib, o'sha siz tuzgan kontent planlarini ko'rib, o'zimizni fikrlarimizni berishimiz mumkin. Muhimi bilim, agar bugungi demak, ma'lumotlardan ham qanaqadir bir yaxshi narsa o'rgangan bo'lsangiz, bitta yangi narsa o'rgangan bo'lsangiz, albatta har doim aytadigan gapimiz duolaringizda bir eslab qo'ying. Bizlarni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Foydali ma'lumot olgan bo'lsangiz, demak, like bosishingiz mumkin, do'stlaringizga ulashishingiz mumkin ushbu videolarni. Hamda o'sha SMM sohasi bo'yicha o'zingizni tasavvuringizni, o'zingizni fikringizni, o'zingizni qarashingizni yanada oshirib borishingiz mumkin. Sizlar bilan Yorqinjon Alimov bo'ldi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.